İslam kuldorlikka shunday zarba berdiki, shunday zarba berdiki, oxir oqibatda quldorlik tugadi. Endi menga bittasi chiqib aytishi mumkin. Quldorlikni tugatgan sistema Amerika sistemasi deyishi mumkin. Aslida quldorlikka bunday masalalarga qo'l qo'yish, imzo qo'yish masalasida musulmonlar peshqadam bo'lgan. U Amerikani 360 million xalqini, xaloyiqni o'ldirib, qul qilib, ularni eksploatatsiya qilgandan keyin o'zini tarixini yuvish uchun tashagan qadami ularni qulni ozod qilishdagi peshqadamligini bildirmaydi. Islom qul ozod qilishligini birinchi qo'ygan o'rtaga. Hazillashib qulim ozodsan desa ketdi og'zim. Mana shu masalalar haqida hadis, shuning uchun ozgina bunga to'xtaldik.